eritmalar 32 ikkinchi test 0.05 molyarli 500 besh natriy sulfat eritmasida 2.84 butun erigan modda bo'lsa eritma zichligini aniqlang demak eritmani massasi berilgan va molyar konsentratsiyasi berilgan 284 yuz natriy sulfatni moylini topishdan boshlaymiz ishni natriy sulfat berilgan bizga qirq olti to'qson massasi ikki yuz sakson to'rtni bo'lamiz bir yuz qirq ikkiga moli chiqadi bunda nol butun nol ikki mol modda bor natriy sulfat bor endi nol butun nol ikki mol modda nol butun nol ikki mol modda nol butun nol besh malyarli demak buni bo'lamiz nol butun nol beshga malyar konsentratsiyasiga bo'lsam hajmi chiqishi kerak demak bu yerdan chiqadi demak nol butun to'rt